O'tgan haftaning eng qizg'in muhokamasiga sabab bo'lgan mavzulardan biri bu shubhasiz avtomobil chiroqlarini kunduzi yoqib yurish bilan bog'liq bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Ijtimoiy tarmoqlar ham shu kunlarda avtomobil chirog'ini kunduzi yoqib yurish oqibatida avtomobilda ro'y bergan yong'inlar bilan bog'liq lavha va suratlar bilan to'lib toshdi. Ulardan biri poytaxtimiz ko'chalarida olingan bo'lib, unda Cobalt rusumli avtomobil yonayotgani aks etgan. Voqeani o'tkinchilardan biri tasvirga olgan.